Salom bola, bu videoni xullas bola, bu videoni ikkinchi qismi. Bilsanglar, video tugatishimga o'lib qoldim, ko'rgan bo'lsanglar. Hozir mana yangi video. Ikkinchi qismi. Tezroq top. Tezroq. Havada suzib ketdik. Ay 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 ay, yonyapman, yonyapman. Top. Oltin mendan berasan, a? Ha, beraman. Uh, babo top. Voy dod. To'xta, kreativ qilib, uchta kreativ qilib. Kreativ qil. Hı, qil. Kreativ. Qil, men yonyapman tezroq. Mana qilyapman. Omonatchilar. Ishqilib yozamiz. Shunaqa. I kirib ketdim. Qildim. Uch tepaga endi. Bir-biringni topish uchun. Keyin qasrni topishasan. Husamov, qasrni yo'qotib qo'yma. Qasrda. Ha, Islomboy topadi, sen joyingda turaver. Islomboy topadi o'zi. Qasrdami? Qasrda bir balolar qilib tur, Islomboy o'zi topib oladi. Qara, hozir qasrda qayerdan yurdik, to'g'ri? Qaysi tarafga yurdik? Menimcha, chapga ketuvdik shekilli. Chapga? Yo'q. Obunachilardan so'ra. Mana. Top, top, top. Ke, qanisan, qanisan, qanisan. Mana portal bosh tarafdaman, to'xta. Hali daraxt yorug' qilgan joyimizga keldi bir-birimizni anaqa. Yo'q. Yo'q, bu ikkinchisimidi? Yordam qilgan dedimmi? To'xta. Mana bunaqa joyimidi? Yo'q, bu emas. Lava joy, lavalik, lavalik. Lavalik. Nomin ham ko'rinmaydi uzoqda bo'lsa ham. Tepaga nimadir otaymi? Yo'q. Islombek, sen tepaga nimadir yorug' narsa ot. Yo'q narsam. Olovlar quyapman. Lavalar ko'pgina ashuncha tepaga. Lava quyapti. Ko'rinmayapti. Ko'proq quy. Ko'rinmayapti. Shunaqa ham omadsiz bo'lamanmi? O'zi lavaga sakruvdim. O'zi agar olmay olmay qaysi? Yo'q. Lava qo'yapman halini ichiga. Qaysini ichiga lava quyapsan? Ha, olmos topuvdik-ku. Bir qasrni ichida yuribsanmi sen? Ha? Hozir chiqib ketyapti. Hozir chiqib ketdi. Qasrni ichida yuraver, sotib olish. Tepadan qo'y, shunda biladi. Nima u? Chiqib ketdi degani. Boshqa server ochay, men ochay. Man emasmi lava quygan? Yo'q, boshqa server ochdim, ko'r. Boshqa serverga kiramanmi hozir? Hı. Noming chiqmayapti. Har dam shu ahvol, obunachilar. Voy dod. Server och. Sen och. Ochdi. Ye. Ye. Urdi. Qochma. Qochma. Adam qilyapti. Qaqa. Qaqa. O'lib qoladi Islombek dunyosida. Qaqa. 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 Tagimga bironta blok qo'yib bedrockga. Bedrockka tushib ketaveraman. Bedrockka deyapman. Yo'l. Men ham tushib ketdim. Bu bedrockni tagiga qo'y, bedrockni tagiga. Ana. Bo'lar ekan. Ana. Voy, jinni. Uchyapman. Uchib turadi hozir. Masha. Like go. Magazin quraylik. Давай. Men o'zim 4 blok. Sen o'zingga mashina magazin qurasan, men narsa sotadigan Mashina magazin. magazin? Hı? Mashina qachon olaman? Hazillashdim. Ovqatlar sotasan, ovqat. Bo'lmasam katta. Go'shtlar ashnaqa sotasan, men sabzavotlar sotaman. Xo'pmi? Eshiklari dahshat qilaman. Oppa. Ketdik mana bu yerga. Bo'ldi. Ay, Yo'q. Keyin uchinchi, bu video nechinchi qismgacha bo'ladi? 3. Yo'q. 16, 15. Ha, да. 5 qismgacha bo'ladi. Menga qurishib yuboray. Avval sen menga qo'shma. Amal. Deraza mayli. Bu toshdan qilyapti. Yaxshi emasmi? Toshdan bo'lmaydi hech qanaqa magazin. Ko'rganmisan o'zi? Temirdan bo'ladi, toshdan bo'lmaydi. To'g'rimi? Taxtadan bo'lmasa ham. Menga похуй. So'kinma. So'kinishmas-ku. Video yondiqmi? Yonoq. Voy, bekor qilib. Aytdim. Enoq bilan seni yomon ko'rib qoladi. Ertaroq aytmabsan-da. Video yondiqligini. Yonoqligini bilmaysanmi o'zing ham? Like you ba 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 ba. Dun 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 dun. Lekin bu Minecraftda uzoqda bo'lsak ulanmaydi, to'g'rimi? Ha. Men qani u narsa mana. Ben yapınca olaman lanetda yolg'iz olib bering. Bu yerda deraza bo'lmaydi. Yopinchi bilan bo'lish. Bu yerda narsa bor. Narsaga paypoq degani. Ha. Men sabzilar shaqla sotaman men. Sabzi, tarvuz, kartoshka, pishgan kartoshka, lavlagi. Olma meva bo'lmaydi. Yo'q. Mana shular xolosmi meva? Sabzi. Oltin sabzi, sabzi, sabzi opani. Baliq. Baliq yo'q. Baliq kirmaydi. Baliqni men sotaman, chunki go'sht u. Pishmagan baliqni ham sen sotasan. Biz Ikkita qo'yib qo'yding, o'tish ketdi. Mayli, hech narsa qilmaydi. Chunki keyin magaz ikkalamizning nima bu, nima bu? Hey, unaqa emas, Islomбек. Nimadir qilib ketishyapsan, a? Hey, Islomбек. Unaqa emas. Islomбек, unaqa emas. Yer tagiga qo'yyapman. Yo'q. Yer tagiga ham qo'yma, Islomбек, bo'lmaydi. Plitka. Islomбек, unaqa emas. Sotganim yo'q, birovchilik ko'ryapti. Bosib qo'ydim. Seniki ishdan chiqmadi. Yetib qo'ydim. Shundoq qilmadi, besh. Mana ko'r. Shu narsaga ham vohima qilasan. Qattiq portlatasan deb o'ylabman-da. Senga o'xshab millionta TNT portlatmayman. Bola Roblox o'ynaydiganlar uchun bemalol Robloxga kirib nomim aytyapman, Roma aka YT 05. Bemalol 99ni menga друзья tashlab 99ni aytgan. Kirib bemalol o'ynasanglar bo'ladi. To'g'rimi? Ha. Ha, sen ha deb qo'y. Ha. Biz do'stim bilan o'ynadik. To'g'rimi? Ha. Shunaqa zo'r o'yin ekan. Lekin birinchi o'rinda o'ynashim emas. Lekin oramizda o'ynaganlar ham bor. To'g'rimi? Ha. Ha. Bayqamay qoldim. Endi men tomiga o'tyapman. Men qildim. Ikkinchi этаж qilyapti, ikki этаж. Sen nechi этаж bo'ladi? Bo'ldi, endi Husanboy ber. Yo'q. Ber endi. Husanboy ko'p o'ynadi-yu. Ber. Bundan xafa bo'lib qolmasanglar kerak. Agar yo'q, Hasanboy zo'r o'ynaydi desanglar, kommentariyaga yo'q, Hasanboy zo'r o'ynaydi deb yozib qo'yinglar. Hasanboy zo'r o'ynaydi desanglar, Plyusli yo'q Hasanboy. Plyusliga ber. Hasanboy zo'r o'ynaydi. Ikkinchi этаж ini men qilaman. Qanday qilaman? Так. Biz tomini. Так. Steve noming nimaga Steve? Bilmadim, o'rgatmagan. Nimaga o'zgartirmagansan? Bola 4 minutdan keyin video chunki 3 minutdan keyin tugaydi, chunki 15-minutda. Menimcha birinchi qism xullas. Husanboy, hali videomiz 15 minutlik bo'lib qoldi-yu. Qaysi video? Hali birinchi qismi. U Hasanboy bilan oladi. Ha. U 15 minutlik bo'lib qoldi. 15 minutdan oshishi 2 soniya oshdi-ku, oshsa ham. Ish qilib qo'ysin deyish bormi? Hasanboy O'lib qolganimga chalg'ib ketibman-da. Topolmaydi ham, topolmaydi ham. Husanboy, Ha. qara, oddiy oq taxta olib, menga buni qo'shib yordam ber. Hasanboy senga gapirdi, men o'ylamayapman. Bo'pti, hozir buni qo'yib qo'y. Bo'ldi, ketdim. Mana qo'limdagi manaqa. Sen ham menda qo'yish qo'yibsan. Ko'chirmochi. Mana. Menda oppoq. Voy, bor ekan. Mana shunaqa. Ha, mana shunaqa yur. Mana shu burchaklarga qo'yib ber. Mana esa ho'l bo'lib qo'ygan. Ho'l yomg'ir yog'dida kecha. Kecha. Bo'ldi, yetar. Imaniylar qolib ketibdi. Sen qanaqa qo'yib ketyapsan? Bo'ldi. Ichkaridan qo'yibsanmi? Nima yo'q, qolib ketibdi. Ikki marta bo'ldimi, men ketaveraymi? Ketaver. Ama ochiq bo'laveradi. Gengrang. Ham bir sal qilib qo'ysam, shisha saqmaydi-ku, to'g'rimi? To'g'ri. Ikkinchi этаж qanaqa bo'lsin? Mebellar sotish bo'lsinmi? Hali qimmat mebellar. Sotishmi? Ha. Ikkinchi этаж mi? Ha, bo'pti, shunaqa bo'ladi. Tak. Ibi. Hasanboy. Rosa ham ko'p tushib yuborganman, to'g'risida. Nima bu Hasanboy? Aha. Bilmasin. Shu bilan ikki xona qildim. Qaranglar, obunachilar qarang. Bunday qilsam, tepaga quyosh qaranglar, bunday uzunchoq bo'lib qoladi-da. Bunday to'g'riga qarasam, to'g'rimi? Qara, qara, bu yerda obunachilar bitta narsada bunday qildi. Bunday qil. Bunday uzunchoq bo'lib qoldim. To'g'ri. Rostdan qanaqa bo'lyapti? Artefaktdan ko'rdim buni. Xullas, xayr, bu video 3-qismi chiqadi, chunki 14 minut xayrlashib qo'y. Xayr. To'g'ri xayrlash. Xayr, do'stlar, bizga obuna bo'lishni va like bosishni unutmang, tushundingizmi? Hali 3-qismini ham olishga ulguramiz biz, tushundingizmi? Like bosinglar. Like bosinglar. Bos! Xayr. Xayr.